سلام على قاهرين العدا، سلام على غزة الصامدين، سلام. بوأثر غاية غزوتك واقيلر بوشلنجان دانكي امبايدا بولد. Voqealarning birinchi oyida men hayratda qoldim. Voqealardan shokka tushdim desam ham bo'ladi. Men ham boshqalar kabi xabarlarni tinglab, yangiliklarni ko'rib borar edim. Nihoyat toqatim toq bo'lib, men ham nimadir taqdim qilmasam bo'lmaydi dedim. Bu qo'llab-quvvatlash vaqti. Har kim qo'lidan kelganicha yordam berishi mumkin. Menda g'azodagi birodarlarimizni qo'llab-quvvatlash uchun Nusrat va Izzat tarafiga nazar solish fikri bor edi. Shunday qilib, men birodarim shoir Abdurahmon Avaziyning oldiga bordim. U menga bu so'zlarni yozib berdi. O'sha voqealar boshlangan paytda men Lotin Amerikasida edim. Keyin Argentinada musiqa bastaladim. Men uydan uzoqda edim. Shuning uchun uni yozish oson bo'lmadi. Uyga kelishim bilan darhol birodarim Abdulaziz Roshid bilan bog'landim va biz bu loyiha ustida ishladik. Alloh birodarim rejissyor Ayman Valini yaxshilik bilan mukofotlasin. U tashabbusni o'z qo'liga olib menga Abdulloh Men loyihani boshidan oxirigacha o'z zimmamga olishga tayyorman. Kel, Falastin foydasiga biron ish qilaylik dedi. سبحان من أسرى جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى تاريخها يحكي من بجمالها درى أرض مباركة إلى يوم النشور أرض يفوح العز فيها كالزهور فيها فتوحات الأولى كانت تدور في عزة تسمو بها المجد فخور مجد فخور الله تعالى إسحاق عليه السلام دن كين أغل يعقوب عليه السلام نه اوندن كين اسه يوسف عليه السلام نه پیغمبر قلده يعقوب عليه السلام و اونين اغلاره نقب چولنين جنوبيگه جايلاشده Yaqub alayhissalom bir necha xotinlarga uylandi. Uning 12 o'g'li bor bo'lib, ular asbod deb atalardi. Ular orasida biz uchun eng muhimi Yusuf alayhissalom edi. U boshdan kechirgan hodisalar butun oilasining hayotini butunlay o'zgartirib yubordi. Yusuf alayhissalomning Qur'ondagi qissasi otasi Yaqub alayhissalomga ko'rgan tushini so'zlab berishi bilan boshlangan. U otajon, tushimda 11 yulduzni, yana quyosh va oyni ko'rdim. Hammasi menga sajda qilayotgan emish, dedi. Bani Isroil Yaqub o'g'illari demakdir. Zero, Isroil Yaqub alayhissalomning boshqa ismidir. Yusuf alayhissalom Misrga joylashib, u yerda vazir bo'lganidan keyin, Bani Isroil yoki asbot nomi bilan tanilgan Yaqub alayhissalomning o'g'illari nihoyat Misrga ko'chib o'tishdi. Va u yerda taxminan 500 yil yashab qolishdi. Yusuf Misrda vazir edi. O'sha paytda kanonliklar qudratli bo'lishgani va qo'shni hududlar ustidan hukmronlik qilishgani bois, Misr kanoniylar hukmi ostida edi. Yusuf alayhissalomning qissasi Heksus davrida sodir bo'lgani aytib o'tildi. Shuning uchun uning Misrdagi qissasida Musa alayhissalomning qissasida uchramaydigan iboralarni topasiz. Masalan, Aziz va Malik degan nomlar. Bu Bani Isroil tarixida nabiylar va rasullar boshqargan hodisalar ichida bo'lgan edi. O'sha paytda ular hidoyat va tavhid dini bo'lgan islomni o'zlarida mujassam etgandilar.
Qadimgi Misr manbalariga ko'ra, Heksoslarning Misrda 2.5 asrga yaqin bo'lganlari taxmin qilinadi. O'sha paytda Bani Isroil muvahhid bo'lganlari holda Misrda tinch totuv yashashar edi. Muqaddas zamin va uning aholisi esa tavhiddan butunlay uzoqlashgan edi. Yaqub alayhissalom butun oilasi bilan Bani Isroil bilan Misrga jo'nab ketganidan keyin tarix zikr qilishicha Baytul Maqdis tavhiddan bo'shab qolgan ekan. Bu qanday sodir bo'ldi? Albatta, bu muammo asta-sekin sodir bo'ldi. Bu davr ushbu mintaqa Ibrohim alayhissalom zamonidan buyon payg'ambarlardan bo'sh qolgan ilk davr edi. Katta ehtimol bilan bu muqaddas zamin aholisi bo'lgan kanonliklar Misrni boshqargan davrda sodir bo'lgan. Bu Heksoslar davri edi. Bu bosqich birinchi navbatda shuni anglatadiki, masalan sizda hokimiyat bor, kuch bor va hamma narsa bor. Lekin buning muqobilida mintaqa hidoyatdan xoli. Hidoyatdan, ha. Shuning uchun hidoyat va payg'ambarlarga ergashish yo'qligi oqibatida odamlar asta-sekin tavhiddan uzoqlasha boshladilar. Qolaversa, ular qadim zamonlardan beri Ibrohim alayhissalomdan ancha oldindan butparastlik mavjud bo'lgan qadimiy yer Misrda hukmronlik qilishgan edi. Shuning uchun bu zamin aholisi keyinchalik turli avlodlar almashuvi natijasida asta-sekin o'zlarining asl dinlari bo'lmish tavhid dinidan voz kechib, butparastlikka yuz tutdilar. Muqaddas zamin tarixda birinchi marta uni tavhidga qaytarish uchun tavhid fathiga muhtoj bo'lib qoldi. Keyinchalik bu Bani Isroilning missiyasiga aylangan edi. Onaxon, nima demoqchi edingiz, gapiring. Boradigan joyimiz yo'q. Bizda hech vaqo qolmadi. Bolalarimiz yig'layapti. Sizlarda un yo'qmi? Allohga qasamki, imkonim yo'q. Nega? Ahvolingizni odamlarga ayting. Ahvolim ayanchli, o'g'lim. Uyda umuman hech narsa yo'q. Bir burda non ham yo'q. Allohga qasamki, bir tishlam non yo'q. Bolalarim to'yib ovqat yemaslikdan o'lib ketyapti. Onajon, ko'chaning oxiriga boring, ozuqa topasiz. O'sha yig'layotgan ayol siz edingiz, ha? Shundaymi? Ha, shunday. O'shanda nima xohlagandingiz? Farzandlarimni boqish uchun un olmoqchi edim. Endi sizda oilangizni boqish uchun un bor, shundaymi? Alhamdulillah. Endi menda un bor. Alloh rizqinga baraka bersin. Allohga qasamki, bu mendan emas, ana u odamlardan. Ha, Alloh senga yaxshi insonlarni yordamchi qilsin, yomonlarni sendan uzoqlashtirsin. Kanonliklar davri tugaganidan keyin Bani Isroil Misrda qolishdi. Ular muvahhid edilar va Misrlik mushriklar tomonidan qattiq zulmga uchragan edilar. Mushriklar ularni tugatilgan boshqaruv qoldiqlari deb hisoblashar. Shuning uchun ularga zulm qilishar, qiynoqqa solishar va qul qilishar edi. Pirovardida ular qullar sinfiga aylanishgandi. Ular yer egalari bo'lgan Misrliklar qilishga or qiladigan qora ishlarni qilishar edi. Alloh taolo ularning Fir'avn bilan bo'lgan holatlarini bayon qilar ekan, dedi. Darhaqiqat, Fir'avn Misr yerida tug'yonga ketib, uning aholisini bo'lak-bo'lak qildi. U ulardan bir toifani, ya'ni Bani Isroil qavmini xorlab, o'g'illarini so'yar, ayollarini tirik qoldirar edi. Albatta, u buzg'unchi kimsalardan bo'ldi. Bu oyat Qasos surasining 4-chi oyatidir. O'sha davrda Musa alayhissalom payg'ambar qilib yuborildi. Xo'sh, Musa alayhissalomning risolati va da'vati kimga qaratilgan edi? Albatta, qisqacha aytganda Musa alayhissalomning risolati oddiy emas, murakkab bo'lgan edi. Shuning uchun Qur'on oyatlariga e'tibor qaratsangiz, Musa alayhissalomdan oldingi payg'ambarlar, masalan, Hud, Solih, Nuh alayhissalom va hokazo, barchalarining risolati aniq ravshan bo'lganini payqaysiz. Keyin Musa alayhissalomning risolati keldi. Bu esa murakkabroq risolat edi. Musa alayhissalomning risolati bir necha darajalardan, diniy va siyosiy darajalardan iborat edi. Diniy jihatining Misrliklarga uncha aloqasi yo'q edi, lekin u Fir'avnga uning iloh emasligini bayon qilishdan iborat muayyan risolat bilan yuborilgan edi. Bu albatta diniy jihati edi. Siyosiy jihati esa u Bani Isroilni u yerdan olib chiqishi lozim edi. Bani Isroilni bizga qo'shib o'z yurtlari Falastinga jo'nat. Shu'aro surasi 17-chi oyat. Alloh taolo aytadi: "Biz Parvardigoringning elchilarimiz. Sen Bani Isroil qavmini biz bilan birga qo'yib yuborgin, ularni azoblamagin." Toha surasi 47-chi oyat. Musa va Fir'avn o'rtasidagi suhbat har doim Bani Isroil haqida edi. "Mening zimmamda Alloh shaniga faqat haqni aytish. Mana, sizlarga Parvardigoringizdan hujjat keltirdim. Bas, endi Bani Isroilni men bilan birga o'z yurtlariga jo'natgin." A'rof surasi 105-chi oyat. Bani Isroil o'sha davrda muvahhid edilar. Ular Allohdan o'zga haq iloh yo'q ekanligini bilishar, lekin tahqir va quvg'inlarga duchor bo'lishar edi. Shuningdek, ular moddaparastlikka berilishgan edi. Musa alayhissalom Fir'avnga murojaat qilganida uni Allohga iymon keltirishga chaqirdi va undan Bani Isroilni o'zi bilan birga qo'yib yuborishini so'radi.
Bani Isroil qayerga chiqariladi? Bu siyosiy jihati edi. Bani Isroil bu vaqtda muvahhid edilar. Shuning uchun Musa ularni tavhidga chaqirmadi. Balki ularni muqaddas zaminga olib borish uchun ularni bu yerdan olib chiqdi. Ey qavmim, Alloh sizlar uchun yozib qo'ymish bu muqaddas zaminga kiringiz. Shunday qilib, u tavhidni muqaddas zaminga qaytarishni istadi. Ya'ni yolg'iz Allohga sig'inadigan qavm orqali u yerda tavhidni tiklashni yoki ta'bir joiz bo'lsa, Falastindagi muqaddas zaminni fath qilishni istadi. Alloh taolo Bani Isroilni muqaddas zaminga olib kirish va unga merosxo'r qilish orqali ularni mukarram qilishni iroda qildi. Bu ularning Bani Isroil bo'lganlari e'tiboridan emas, balki mu'min bo'lganlari e'tiboridan edi. Parvardigoro, faqat birgina xaltani nasib et, Parvardigoro, bizdan rozi bo'l. Parvardigoro, faqat bitta xalta, ortiq emas. Parvardigoro, bizni to'ydir, ochligimizni ketkaz. Demak, maqsad Bani Isroilni Misrdan olib chiqish edi. Chunki ular o'sha paytda yer yuzida iymon ahli edilar. Lekin qayerga chiqiladi? Qur'onda Musa alayhissalom tilidan aytiladi. Ey qavmim, Alloh sizlar uchun yozib qo'ymish bu muqaddas zaminga kiringiz. Demak, Musa alayhissalomning risolatidan ko'zlangan asosiy maqsad Bani Isroilni Misrdan zolim kimsalar yashayotgan muqaddas zaminga olib chiqish hamda u joylarni tavhid va iymon ahli egallashi uchun zolimlarni u yerdan haydab chiqarish edi. Ular payg'ambarlari Musa alayhissalom buyrug'ini bajardilarmi? Yo'q, lekin ular bosh tortishdi, ikkilanishdi va itoatsizlik qilishdi. Hatto ulug' payg'ambarlari Musa alayhissalomga odobsizlik qilib, "Bor o'zing va Parvardigoring ular bilan urushaveringlar. Biz esa mana shu yerda o'tirib turamiz" deyishdi. Shunday qilib, Alloh taolo ularni u yerga kirishdan mahrum qilish bilan jazoladi. Alloh taolo dedi: "Endi 40 yil mobaynida bu yer ular uchun haromdir. Ular yerda, ya'ni sahroda adashib uloqib yuradilar. Sen bu itoatsiz qavm qilmishidan mahzun bo'lmagin." Oyatga e'tibor bering-a. Unda: "Ey qavmim, Alloh sizlar uchun yozib qo'ymish bu muqaddas zaminga kiringiz" deyilgan. Allohning yozib qo'yishi u yerning ularga maxsus mulk qilib berilganini anglatmaydi. Balki masala faqat kirishga bog'liq. Ya'ni, ey qavmim, sizlarga kirish yozib qo'yilgan muqaddas zaminga kiringiz. Lekin ular kirishmadi. Holbuki o'sha paytda buning imkoni bor edi, to'g'rimi? Ha, ular uchun kirishga imkon yaratilgandi. Alloh ularni kirishga buyurib, bu vazifani ularning zimmasiga yukladi. Qolaversa, bu buyruq farzni ifoda qiluvchi buyruq edi. Lekin ular buni qilishmadi. Shuning uchun ular yer yuzida adashib uloqish bilan jazolanishdi. Demak, buning ma'nosi shuki, yozib qo'yish qadariy farmon ham, abadiy farmon ham emas. Balki bu kirish shart qilingan farmon edi. Lekin ular buni qilishmadi. O'shanda ular: "Ey Musa, u yerda zo'ravon odamlar bor. To ular chiqmagunlaricha biz u yerga zinhor kira olmaymiz. Ular chiqib ketsalargina biz kiramiz" dedilar. Qur'onda qo'llangan zo'ravon lafzi Tavrot matnlaridagi amoliqalar, ya'ni bahaybat odamlar lafzidan farq qiladi. Yahudiylar amoliqalar haqidagi sahih bo'lmagan ko'pgina qissalarga qo'shimcha ravishda: "Bu odamlar kanonliklardan butunlay boshqacha bo'lgan va ularning jussalari juda katta bo'lgan" deb ishontirmoqchi bo'lishadi. Haqiqatda esa zo'ravon lafzi ularning axloqiga oid ta'rif bo'lib, o'ta tuban sifatdir. Alloh taolo aytganidek, demak, sen yer yuzida zo'ravon kimsa bo'lishni istaysan, isloh qiluvchilardan bo'lishni istamaysan. Qur'oni Karim zo'ravon so'zini isloh qiluvchi so'zining muqobiliga qo'ydi. Muqaddas zamin ahli, ya'ni kanoniylar o'sha davrda zo'ravon, ya'ni buzg'unchi bo'lishgan edi. Musa alayhissalomning qissasi ayniqsa tarixning shu qismida buyuk voqealarga boy bo'ldi. U Bani Isroil orasida bo'lgan paytida, taxminan umrining oxirlarida qo'lini duoga ochib: "Parvardigorim, men faqat o'zimga va birodarim Xorunga egaman xolos. O'zing biz bilan bu itoatsiz qavmning orasini ajratgin" dedi. Uning ular bilan qissasi qanday tugaganiga e'tibor bering-a. Uning qo'lida qancha oyat mo'jizalar joriy bo'lganiga qaramay, qavmi itoat qilmadi. Shunda u: "Biz bilan bu itoatsiz qavmning orasini ajratgin" dedi. Isro zamini. Quddus o'z tarixida og'ir va qiyin kunlarni boshidan kechirganini ko'ramiz. Muqaddas zamin payg'ambarlar va solih kishilardan bo'shab shirk bilan to'lib toshgan edi. Isro zamini. Bani Isroil Davud alayhissalom zamonida faqat yagona Allohga sig'inuvchi solih kishilar bo'lganlari bois muqaddas zaminga kirishga muvaffaq bo'lishdi. Isro zamini. Quddus poklik, musaffolik va iymon diyori ekanini ko'ramiz va bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi. Biz uni payg'ambarlar, ayollar va bolalar qotillaridan ozod qilamiz. Albatta, Isro zamini Aqsoni ozod qiladigan avlodnikidir.
تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى قدسية الأخبار لا سيف بها يروى فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا المجد للأقصى على مر العصور مهما طغى العادي عليها بالشرور دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور حتما سيشهد مجدها